Dajon. Yo, astag'firullah, astag'firullah, xudoku, xudoku. Kelinglar qani. Ha, qaynonam bo'ladilar. Assalomu alaykum. Maslazavodga ishlanglar законно. Ha, yog'likkina ekanda. Hazil, hazil, hazil. Keliningizni nima ish qilishlarini bilasiz. Bilamiz, законni bilamiz, hamsoyalar ham biladi. Rahmat, bizdan baraka. Yo, lobotka, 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 lobotka. Jonim, xudom o'zimni. Mana shu uyda o'zingiznikidek his qilaverib, bemalol yashayvering. Ha. Ha, bir 200. Ya, 100 ishlagandan keyin 100 olasan. Maniki 500 bo'lsa, saniki 100 man. Что-то biznikisilar to'rt qo'yib. Maslazavod. Maslazavod закон. Shu ko'cha kuchak bo'lib ichimiz qizga 100 dollarni berdik, tualet kirdi, qornim og'ridi deb chiqmadi. Ittalab telefonni kreditidan telefon bo'ylabdi. Mana bundan ham battar bo'lgan kunlaring kelyapsan. Alkash hoji o'ylana shunday. Ye? Xotining nima qo'shdi? Xot, bilmasam, tualet borib kelaylik. Man siydirib kelaymi? Ye bila. Kecha massajchi 500 dollarga uxlatib ketdi, masla olib kelaman deb. Xudong nima qo'shdi? Bilmasam, Bilmasak, bilmasak. Bilmaymiz. Uxlading. Yaxshi qizlar uxladi. Ho, ho, ho! Merry Christmas!